Eh, mana. Robiya do'stimni qamab qo'yishganigayam ancha bo'ldi. Uyga sog'inib ketdim. Bir yildan beri uni ko'rmayapman. Endi nima qilaman? Unga 3 yil qamoq jazosi berilgan edi. O'shanda bekor sotqinlik qilgan ekanman. Sotqinlik qilmadim. Merxonimni to'xtatmagan ekanman. Hozir achinib. Salom do'stlar, nimaga bugun kayfiyating yo'q desanglar, ana Robiya do'stimni eslasanglar, agar ko'rmagan bo'lsanglar, o'tgan videoni ko'rib chiqinglar. Bo'lmasa bu videoda nima bo'lganini tushunmaysizlar. O'tgan videoda eslasanglar, Robiya do'stimni qamab qo'yishgan edi. Militsiyalar. Yetmaganini 3 yilga qamashgan. Hozir unsiz hayot zerikarli bo'lib qoldi. Endi nima qilaman? Hayron bo'lib o'tiraman. Bo'ldi, o'rtoqlarim chidomayam boshqa. Ketdim men qamoqga. Robiya do'stimni ko'rib kelaman. O'zi qamoqda o'tirgandir meni kutib. Anaqa ichkariga kirsam bo'ladimi? Ha, kirur. Ana qafasni ichigachi. Mayli, kir, lekin ozod qilmoq chiqaysini. Bo'lmasa tashqarida askarlar bor. Anaqa temirdan yasalgan go'lemlar. Seni urib o'ldirishadi. Hop, hop. Nima qilyapsan? Kir ichkariga, anular seni o'ldirishadi bo'lmasa. Hey, mana senga kirki. Agarchi mana tegini ko'laysan, hozir emas, bo'lmasa ular bilib qolishadi. Hop, mana bu tualetni ko'laysan-da. O'shani ichiga sakraysan, kanalizatsiyadan men seni ozod qilaman. Hopmi, hech kim bilmasin. Mana ketdi endi kanalizatsiyaga. Mana уже kanalizatsiyani eshigiga yetib keldim. To'g'risini aytsam, shu mashqqa tushishdan rosa qo'rqaman, chunki sasiydi bu yoq, jirkana. Endi Robiya qachon tusharkan? Mashqdan tushadimi? Yo'q, nariga qishloqqa qochamiz, tez-tez bo'l. Bilib qolishadi-yu qochib ketganimizni. Bilsa bilishsin, nima qilibdi? A bo'pti, yurganimni qishloqqa. Nariga qishloqdaligimizni hech kim bilmaydi. Bu olishim kerak. Nimani? Ovqat. Yo'q, ketdi, tez-tez bo'l. Hech kim ko'p qolmasin, faqat seni. Bekinib yur, qishloqdagilar sotqin hammasi, bilasan. Sotqin bo'lib ketgan ular. Qamoqda o'tiraverib, achgan ovqat yeb, qo'yni aynab ketmadimi? Aynadi. O'zingiz solgandan so'ng. O'ynama, bomba portlaydi. Boja. Barakalla, o'rtoqjon. Yo, tez tez kelgin. Hozir kallangni olaman. To'xta, taslim bo'l. Hoya, hoya. Hoya. Kaqo. Men uyimga qutanib o'tiraman. Tur, tur, tur. To'q, to'q. Tez tez chiq, bo'lmasa qo'shnilar gap so'z qiladi hozir. Eng kerakli narsalaringni ol. Ko'p olma, faqat tez tez chiq. Qo'shnilar hozir ko'rib qolsa-chi? Nima qilishini bilasanmi? Eshikni buzib kiraman. Uy, qulfni sindirib qo'ydim. O. Buni to'g'ri. O'zingni kuchugingni o'ldirdingmi? Unga men boqib turuvdim bir oydan beri. Senga 3 yil qamoq jazosi berilgan edi. Tez tez yur, o'sha o'zi narigi qishloq. Boboman, tez tez bo'l. Uyam tagi to'ldirib. Ehtiyot bo'lib borgin-de. Antan qishloq ko'ryapti desin. Voy, nima qilyapsan? Nima? Qishloq gapiryapti antan, u ana uzoqda yugurib ketyapti. Yur tez tez narigi qishloqga. Bu qishloqlar bilishmasa kerak sani qamoqga tushganing. Qamoqga tushganimni bilmayman. Men o'zbek qishloqi bilan salomlashganman. O, qishloqlar qalaysizlar? O, qalaysan, bachbachlar? Ey, sen qamoqga tushmaganmiding, a? Nega qamoqdan tez chiqib ketding? O'sha yerdan meni chiqarib olishdi bir oyda. Bir oy. To'g'risini aytaymi, qochibdi. To'g'risini aytaymi, qamoqdan qochdim. Nima uryapsan mani? Aldayapti, o'tog'imga o'shani ummon o'g'ri bo'lib keldi. Ma'lummi? Lekin rosa o'g'irladi. Tez tez bo'l. Yur. O'rtog'ing uyingdami? Yo'q, ketgan. Anunda o'ldirib ketishuvdi o'rtog'ingni. Men bilaman. Manisada. Mana qanaqa Manisada? Kallasi yotibdi mana. Bir yildan beri chiqib ketdi buni ham kallasi. Toporda sindirsam sinarmikan? Sindi. Kallasini kiyib oldim. Dikkalnishni nimalab tushdim. Nega? Yo'q. O'lsirdingmi? Kechqurundagi qanaqa odamlar bilan ishlab qoladi, ish yo'g'onlab ketaman. Ish yo'g'onlab ketaman. Kirish mumkin emas. Birovning eshigini sindirishga uyalmaydi mana bu. O'rta alo. Telefon beribdi. Jim tur. Telefonim qolib ketibdi. Ey, do'stlar bilan xayrlashamizmi? Xayr. Xayr qilamiz. Men charchadim. Hay. O'rtoqlar, barchalarga xayr, men bu qamoqda o'tirib, o'g'riga aylanib ketibdi. Qamoqda bunga o'g'rilikni o'rgatishgan-da. O'shanga o'g'riga aylanib qopti endi. Nima qilamiz endi? O'g'ri bo'lib ketibdi mana bu. Mayli, hammanglarga xayr. Manga qarasan? Voy, o'rtoqlar, bu tepa kalmi? Qamoqga borib sochingni oldirib yubordingmi, nima balo? Ha, boshimda shapkam tutibdi, to'xtatolmay. Mayli, o'rtoqlar, barchalarga xayr. Hammaga xayr.